Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, hurmatli dehqonlar, mirishkorlar. Qish mavsumida mana shunaqangi issiqxonalari bekor yotgandan ko'ra mana qangi chisnolar ekib, hozirgi kunda bozorlarda yaxshigina narxlarga sotish ham mumkin. Mana shu ishimizni uddasidan chiqqan xolisayamiz. Oldingi videolarimizda pomidor, bodring sohasida juda ko'p ma'lumotlarni berishgan obunachilarimiz nihoyatda bir xursand, rahmatlar aytib kelishgan. Assalomu alaykum xolisa, charchamayapsizmi? Yaxshi, rahmat. Tinchmisiz, charchamayapsizlarmi? Yaxshi, rahmat. Yangi yillarni o'tkazib. Rahmat. Yaxshi, mana bunaqangi bir teplitsalarimizda chesnoylarni yetishtiryapsiz ekan, mana shu chesnoy haqida ham ozgina ma'lumot olsak. Sababi juda ko'p insonlar mana chesnoy qishki mavsumida chesnoy yetishtirish to'g'risida ham ko'p so'rashadi. Hozirda bilishimiz bo'yicha bu 3 sotik joy edi, bu bitta arkamizdagi 1,5 sotiklik joy. Mana shu joyimizga necha dona yoki necha kilo chesnoy ekildi? Shu 1,5 sotik joyimizga hozir 15 kilo chesnoy urug'i ekildi. Donalab sanalganda 7000 ta, 7500 ta yetadi. 7000-7500 ta donani hisobiga. Donani hisobiga. Aziz obunachilar, agatlarimiz 90 razmerga olingan. O'sha agatimizdan u agatimizni sentrigacha 90 santimetrlik razmer. Bunaqadan hozir mana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 dona tushyapti. Mana shu joyga 7000 ta ketyapti. Endi bu qishki mavsumda bo'ladigan ish bo'lganligim haligi isitish tizimi shart emas. Shart emas. Asosan bu narsani ochiqlikda ekishardi, tepasini plyonka bilan o'rab qo'yilardi. Endi biz hozir teplitsamiz bekar turgandan ko'ra chesnoy ekilyapti. Qanaqangi ishlar bo'ldi endi bunga yetishguncha? Urug'da avgust oxirida ekdi. Donalar. Avgust oxirida ekib, namman ham sug'arib turdik. Chiqquncha. Chiqquncha namman ham sug'arib turdik. Chiqqandan keyin suv berishicha kamaytirdik. Bunga keyin chiqib qolgandan keyin chirindini mayin go'ng aralashgan chirindini sop chiqdik. O'sha chiqqanini ustiga sop chiqildi. Mineral o'g'itlardan keyin selitra soldik. Nima selitramiz agatidan solib sug'orilyapti. Ha, agatdan solib sug'orilyapti. Oralariga ham solib sug'ardik. Bu ziyoni yo'q-a uni? Yo'q, ziyoni yo'q ekan. Hali kuydirib qo'yish yoki bir narsa bo'lmaydi. Yo'q. Shuni yaxshilab sug'arib, maqturib buni ish kam ekan nihoyatda. Endi qishda yerimiz bekar turmasligi uchun shuni ekib hozirda sotib, yarmini sotib oldim. Aha, yarmi. Oralatib yurinyapti. Oralatib kattalarini oralatib yurinyapti mana. O'rtasini bir olib ko'rsatsak yaxshi bo'ladi, xolasan mana. Mana aziz obunachilar, mana qurigan po'stloqlari tozalanib, bozorga bir chiroyli holatda chiqadi. Eng asosiysini aytib o'taylik, endi shuncha ma'lumotlar beryapmiz, bozorda narx-navo qanaqa deganlar bo'ladi. Hozir narx-navolar shuni yurib bunday kattalarini yurib turib, beshtasini bir qilib baylab turib bozorlarda 2,5-2,000 sotilyapti. Bozorda sotilishi. Demak, xuddi shu chesnogimizdan mana aziz obunachilar yaqinroq ko'rsataman. 5 donasi. 5 donasi. Bir bog' bo'lib baylanyapti. Bog' baylanadi. Bozorda 2,5 so'm. Siz qancha obod sotyapsiz endi? O'ptimiga sotasiz siz? Ha. Hozir oxirgi oborganimiz 1800-2000 dan berdik. 2000. Demak, 500 so'm bog'iga qo'yishyapti. Ha, demak, do'konchilarimiz ham o'sha 500 so'm o'sha xizmat haqi o'zini foizlarini qo'yishyapti. Yaxshi, demak, daromad yaxshi bo'lyapti. Daromad yaxshi bo'lyapti. Necha kunda uzib turibsiz endi buni? Kunda uzamiz. Kunda. Zo'ru, nechtadan chiqyapti endi, necha bog'? Kunda 100 bog', 120 bog' uzamiz. Qarang, zo'r. Demak, bu xudo xolasa bahor oyigacha tugadimi endi bu, yo hozircha? Hozir endi shu yangi yil arapasi to'xtatib turibman. Endi kicha katta bo'lsa, yangi yilda oxirigacha bu yerda bodringga bo'shatishimiz kerak. Bir tozalab hammasini yulib optim topshirib yuboramiz, keyin bodringga harakat qilinadida. Bu hozir mana yetilish jarayonida suv ichyaptimi bu yo shuni? Yo, suv ichgan yo'q. Hozir suv sug'arsak, namgarchilik oshib ketib, bodringga yerimiz nima bo'lib qoladi? Ha, yetilmay qoladi. Yetilmay qoladi. Bu chesnoylarga bilishimiz bo'yicha qurt tushadi deydi. Bu qishki mavsumda ham qurtlar bo'ladimi bunga? Hozir qurt tushgan yo'q bizga asosan. Qurtga sepganimiz ham yo'q, qurt tushmadi. Qurt tushmadi. Demak, bahorda, yozda yetiladiganlarga tushishi mumkin. Sepish. Demak, bu o'zi pomidor, bodringdan bo'shagan yerimiz o'sha dori-darmonlar bilan yaxshigina o'g'itlangan yerlarga ekilgan. Quvvati ham yaxshi, o'ziga yarasha chirindilar mana solingan. Demak, daromad qilsa yaxshi bo'ladi. Daromad qilsa yaxshi bo'ladi. Yer bo'sh turgandan ko'ra yaxshi. Yaxshi. Tushunarli. Sizga ham kattakon rahmat. Mana qisqa bo'lsa ham mana shu chesnoylarimiz haqida ma'lumot oldik. Endi buni navi farqi yo'q bo'lsa kerak.
o'sha katta kattasida ekildi, po'sti qizildan. Po'sti qizil. Po'sti qizil katta kattasidan. Urug'ligi ham endi yirik bo'ladi. Yirik yirigidan olib ekildi. Yirigidan. Qanchadan olindi endi o'sha olgan? 15 ming olganmiz. Iyul oyida 15 ming oldik. Necha kilo 20 kilo ketdi dedingiz? 15 kilo. 15 kilo demak, bitta o'zgangizda o'zi. Daromadni chiqarib yuboribsiz, sal xarajat. Plyonkalarimiz ham mana ayzo bunachilar oddiy holatda. Bu yerda hech qanday isitish tizimi yo'q. Oddiy o'sha yanvarni oxiridan shu fevralga o'tar bodring pomidor ekiladigan teplitsalarimiz. Sizga ham kattakon rahmat. Ishlaringiz rivojini bersin. Salomat bo'ling. Aziz obunachilar, qisqa lo'nda ma'lumotlar uchun albatta o'sha layklarni bosib, kanalimizga obuna bo'lib qolishlaringizni so'rab qolaman.